Fevral G'ulji inqilobi Sharqi Turkiston yaqinqi zamon tarixidagi Xitoyga qarshi ilib berilgan portlash xarakterli inqilob. Tarix koinotning vijdoni deydi astronom shoir Umar Hayyam. Shundoq bundan 20 yil burun Sharq Turkiston deb atiladigan bir jo'grafiyadagi kichkina shahar G'uljida yuz bergan G'ulja 5 fevral inqilobi insoniyat tarixiga tamg'isini urgan koinotning shundoqla Uyg'ur xalqining vijdoniy ovozi. To'lgan bedenler, tuproqda yotgan shehidlar bu vijdoniy ovozni Uyg'ur tarixining oltin batlariga qo'ndirishimizni kutmoqda. Qahramoni bo'lmagan bir millatning kelajagi bo'lmaydi. Uyg'ur xalqi tarixning har qaysi davrlarida o'z qahramonlari, shehidlari va kurashchilari bilan faxrlanib kelgan bir millat. 5 fevral arxivlari Uyg'ur xalqining qahramonlik tarixi ichidagi qarmoqning qasriqidek bir bo'ligi. Biz tarixning ko'milib qilishini, vijdonning ko'milib qilishi deb qaraganligimiz uchun qo'limizga qalam oldik. Allah bizga intayin yuqori yaratish mo'jizasi bilan bergan anglash va so'zlash iqtidorimizni ishga solib, bu qahramonlik dostoniga shohid bo'lganlarning aytganlariga quloq berdik. 5 fevral G'ulji inqilobi haqida bilmaydiganlarimiz biladiganlarimizdan ko'p. So'zlayli, yozayli. Tariximiz oq qog'oz bo'lib qolmasin. Sharq Turkiston mustaqilligini qo'lga keltirish yo'lida issiq jonlarini taqdim qilgan, Allah yo'lida shehid bo'lgan barliq Sharq Turkiston o'g'il qizlarga Allah Jannatul Firdavsni taqdim. Jannatul Firdavsni taqdim. Jannatul Firdavsni taqdim. 5 fevral arxivlari. Abdori Gülşen Abdüqadir. Mikrofonda Abdusalam Uyg'ur. Agar ro'yitimiz qorong'ulikda qolsa, barliq jinoyatlarning, barliq to'kmatlarning, abgoliq va nodonliklarning egisi biz bo'lib qolamiz. Agar ro'yimiz qorong'ulikda qolsa, barliq jinoyatlar o'ttirg'i chiqadi. U yerdagi jinoyatchi gunohni o'tkazgan emas. Albatta, jinoyatchi bizning ro'yimizni qorong'ulikda qoldirganlardir. 5 fevral G'ulji inqilobida shehid bo'lganlar, turmalarda qiynab o'ldirilganlar, iz deraksiz g'oyib bo'lganlar, muddatsiz kesilganlar, Xitoy jallodlari tarafidan ilib berilgan, qattiq qiyin-qistoq sababidan nervisidan ayrilgan holda qo'yib berilganlar. Shundaqla Xitoyning tixlim turumlarida jazo muddatini to'shqizayotganlar bo'lsin. Hammasi ro'yimizning qorong'ulikda qolmasligi uchun kurash qilgan Uyg'ur xalqining eng baldur uyg'ongan sarkilaridir. Biz qahramonlik hikoyasini so'zlamoqchi bo'lgan Tursun Salaymo ana shunday ruhning qorong'ulikda qilishidan ansirganlarning jumlasidandir. Ayni yillarda 300 ming nüfusga ega G'uljidan iborat bu kichkina shahar Ili oblastlik harbiy rayon, Ili zo'ravonlik va terrorlikqa qarshi turish atriti
Alayda saqçı qism va ishlab chiqarish qurilish armiyasi bo'lgandan sirt yana Xitoy tajovuzchilari 5 fevral G'ulji inqilobi yuz berganda ishkiri Xitoydan 8660 qism deb atildigan alayda qurolli qismini G'ulji shahriga yetkazib kelgan. Natijada 300 ming nüfusluq bu shahardagi Xitoy tajovuzchilarining harbiy qismining soni 100 mingdan eshib ketgan. Demakki, 2 yoki 3 odamga bir alohida qurolli qism askari to'g'ri kelgan. Uningdan boshqa bu shahardagi Xitoy nüfusini chiqarib etganda har Uyg'urga 3 dan yoki 4 dan muntizam tarbiyalangan qurolli saqchi qism yoki Xitoy askari to'g'ri kelgan. Harbiy kuchi jihatda dunyoning ikkinchisi bo'lib kelayotgan Xitoy bu mazlum xalqdan nima uchun shuncha qo'rqidi? 5 fevral G'ulji inqilobidan keyin G'ulji shahriga tankilik qismlari bilan kirib kelgan 8660 qismni G'uljidagi butkul Xitoylarning ko'chalarga chiqib yig'i-zori qilib qarshi olganligi, barliq ishchi xizmatchilarning bu qismni kutilish uchun ko'chalarga chiqishga majburlanganligi yili ham ko'z oldimizda turibdi. 20 yil o'tgandan keyingi bugungi kunda Xitoy jallatlari Sharq Turkistondagi qurolli harbiy va saqchi kuchlarini necha hassa oshirib, Sharq Turkistonni jumladan sobiq 3 viloyat inqilobi 5 fevral G'ulji inqilobi portilgan inqilob o'choqlarining biri bo'lgan G'ulji shahrini saqchi davlatiga, jumladan usti ochiq turmaga aylantirib qo'ydi. 5 fevral arxivlarining 3-qismida Şehit Tursun Salayning tarjima holi va Xitoy tajovuzchilarining uni qanday qiyin qistoqqa olganligi, oxirida uning yana bir qitim turmaga kirishdan, bepoyon G'ulji yayloqlari va mahallalarda mukinib yurib, partizanlik urushi ilib berish orqali Xitoy tajovuzchilarini sarosimga silish yo'lini tanlaganligi haqida to'xtalgan edi. Ayni yillarda Xitoy tajovuzchilari yuqorida biz aytib o'tib ketgandek 100 mingga yaqin muntizam armiya va qurolli saqchini G'ulji shahridagi 300 ming nüfusluq bir kichkina shaharga to'kib turuqliq, yana dakudukka vahima va qo'rqinch ichida yashagan ularning vahimasi shu yerda ifodalanganki, Xitoy saqchilari Tursun Salay va uning hamrohlari oblastlik saqchini portlatmoqchi bo'pti deb anglab, Tursun Salayning 70 yoshlik onasi Tursun Xonning qo'liga ko'yzi silib, oblastlik saqchining o'g'isiga o'ltirg'izib qo'ygan. Maqsad uning o'g'li Tursun Salay o'g'izdagi onasini ko'rgandan keyin portlatishdan voz kecharmish. Ayni yillarda shahardagi saqchi idorasimi bir qism bo'lgunchilar saqchi idorasini portlatdi degan uchurni anglab, vahimaga tushib, bir qancha 5 fevral tutqunlarini akilib, shaharlik saqchining 1-qavatidagi kirish zaliga bog'lab qo'yganligi ma'lum. Bu vaqtdagi ziyoratimizni davomlashtirayotgan Şehit Tursun Salayning hozir Kanadada yashayotgan singlisi Busarem Salay mundaq deydi. Bizni shu bütün qarindoshlarımni qolgan aka, kuyog'ul, kelini, kuyog'lar hammamizni shu saqchininki chaqirib akilib shu nemaga sharlik saqchiga. Bag'noyindagi oblast saqchi ya. Yengayat tarafdagi sharlik saqchi. O sharlik. Shu sharlik saqchiga akilib hammamizni lam. Ondan keyin shu meni mamush bolalarım bilan so'rab opirib. Qanchadan bordinglar shu kuni? Shu kuni biz cho'ng akam, cho'ng adam, Xilchuklardan, Patuglardan, Mahmud akam. Opangizmi bordimi? Opam bormi deyman. Men, 3 bolam bilan Yoqubcha akam 8 adam berdik. 8 adam bordik. Bolchaqlar bilan shu berib nimqisaqash bizga yig'in etib Tursun masalasini tutib beringlar, eng yaxshisi tutib bersanglar, oyat qoldi, andoq mandoq deb shu tarbiya berib ashta qildi. Shuni biz qanday tutib beramiz uni deb, meni sen kiyimlarni yuvib beribsan, sening uyingga kelib sen qarabsan deb. Akam kelmadi, kelgan bo'lsa men qarayman dedim.
Bermeymen nima ish tutib bermay, mening akam tutsan qanday tutib beralayman deb shu ashad so'qishib ular bilan shu bir ashta chiqib ketdik. Onundan keyin opam rahmatli bichara 70 yoshga kirib qolgan mo'mayna shu bugun sening o'g'lingmish oblast saqchini portlatadiga deb opirib qarang binoning tepasiga chiqib o'tag'izib qo'yib qo'liga ko'z silib seni ko'z portlatmaydi o'g'ling deb Oshda qiynab ketdi qarang, yarim kechada voqea yangi voqea yengib ketgan bu tafsillarni kitap beramiz. Qachon shu akam qechib shuga vaqtlarda 98-yildan o'tirliqda bo'layotgan ishlar. Ana ash o'g'isi chiqib o'tasan. Ha, o'tasan seni ko'z portlatmaydi bolang deb ash qiyir mo'mayni opirib ash o'sharli sochning tepasiga chiqib qo'l qo'ysin deb o'tag'iz qo'yib qarang, bir ko'rmaganni ko'rdik. Rahmatli opamning yuraklari tugab ketdi. Oshda bir kun u opamni aytibdi, men qiynonamning uyida endi qancha vaqt o'tadi shunda o'giz chiqib o'tirish qancha vaqt? Endi uni aniq nim qilmabdimi, so'ramabdimi, ish qilib borsak, shu bizlar qayerda bir berib turgandiki, opam deb berdi. Mushta kechadagi bolam meni sharli sochning o'rnini oblast sochning tepasiga chiqib o'tag'iz qo'ydi. Qara, akangni mushta portlatgan mishani seni ko'z portlatmaydi deb Osh qo'limni ko'zini sip o'tag'iz qo'ydi, qara bolam deb deb berdi-da, hamda opamning depangan gaplari. Opamning ismi nima? Opamning ismi Tursunxon. Qancha yoshda shu chog'da? Opam shu chog'larda opam 2006-yil tugab ketdi, 2006-yili shu 76 yosh chiqibdi. Shunda bo'lganda o chog'larda 60 necha yosh vaqtlar bo'ldi. 60 necha yosh vaqtlar bo'ldi-da, shuni olib. Oshda qilib shu ko'mganni ko'rdi rahmatli opam. Bir kun opamni opirib o'tag'iz qo'ygan, bir kun cho'ng akam bicharani opirib o'tag'iz qo'ygan, qarang qo'liga ko'zini silib chiqsamda shu cho'ng uyda bo'lgandan keyin bizlar qiynalgan uyda bo'lg'achqa biz qancha nima qilib ketmadi. Oshda qilib shu kunlarni o'tkazdi bular boshlardan opam rahmatlikmi. Shu oshda qilib shuni bir kuni yandan keyin opam opamning hadisning o'g'li vati Yoqubjon deb sharh meldi. Opamning hadisning bir tal o'g'ildi u. Shu kepti. Men shu kuni bizning cho'ng uyda turman. Shuni shu kelib, shuni bilan hadamga kut qildi-da, hadam degan yig'lab itlib ketdi. Shu 98-yili 6-oyning 28-lari ekanda shu. 28-lari shu Yoqubjon akam kelib hadamninki qo'l kutildi. Shuni olashda yig'lab adam itlib ketgandi. Shuni ola opam qo'pab. Yoqub, nima xabar olib kelding? Menga davajimi? Mening yuraklarim tayyorlik bor, mening yuraklarimdan. Boshladi. Deganda shuni Yoqubjon akam. Kichik opamiz Tursun Mehmet shidubdi deb. Boshladi dedi. Shuni deganda. Uchun voqeasi. Uchun. Dedi bu shu sharlik soqchininki bir ismini o'qimaymanki bir bo'lmoq Yoqubjon akamning og'inisidan bu yaqin bo'lgandan shu bola shu Yoqubjon akamga xabarni kelibdi akamniki. Kelib shuni boshda shundan bir qahramonga uni chiroyidan tonimadik bu akamni shu bomba qo'yib portlatib o'tibdi-da oxirida buni nima qilolmay. Chiroyidan tonimadik, yonchiqdan parovuz chiqdi. Parov qarab buni Tursun Salay ekanligini biz jazmlashtirdik. Shunga men shuni ekeldim, sana xabar qilib qo'yay deb akamning parovuzini beribdi Yoqubjon akamga. Beribdi, shuni Yoqubjon akam uni ilib kelib, undan keyin bizga xabar qildi. Qanday bo'lib bu akangiz Tursun Salay uchun voqeasi bo'lgan maydonga berib qopti. O'shadagi uyda bular yushirinib turibdi ekan. Bu jarayonni men tayyor yaxshi bo'ldi, chunki bular shu yerga chiqdi-ku uchunga. Men bormadim, bular shu yerga berib. Jasadni kelganmi? Jasadni bermadi, jasadni yinig'im bog'izmidi bularni. Jasadni shu o'zi ko'mib, ashlar sizlar jasadni bermadi. Yo'q, uni ko'rsatma, qabrisini ko'rsatmadi, qabrlarni kesib o'tdi natijada. Shu bu shu chog'da Xalmurat akam bilan birga shu uchunga borgan, mening cho'ng akam bilan birga. Berishda shu yerdagi shu dehqon odamlar, shu voqeani ko'rgan odamlar tayyorlik so'zlab berdi. Tish tirnig'igacha qurollangan Xitoy tajovuzchilari bu mazlum Uyg'ur xalqidan nemishqa buncha vala qo'rqidi. Hozir Kanadada yashayotgan Shahid Tursun Salayning qayni inisi Tayir Mijit apandi ziyoratimizni qabul qilib, qayni akasi Tursun Salayning qahramonlik ish izlari haqida mundaq ma'lumot berdi. Tursun aytgan 6-oyning 26-kuni uchunda
Bular 98 yılı. 98-yili 6-yanın 26 günü. Uchunda bular shu qilib qolgan guruh hayatlar bilan bir yig'in ichib, kelgusi kishilarni qanday o'rlashtiramiz degan bu muzokara qilamiz deb shu yerda bir yig'ilmoqchi bo'lgan-ki, uning oldinroq Xitoy istixboroti buni egallab bo'libdi-ki, shu kuni qayerda uchrashganligini biladi ekan. Bu bolalar shu kelgan vaqtida qo'rshoq uchib bo'libdi-ki asosiyatdan. Shuning bilan bu bolalar shu uchun yeyishga kirib, o'zining qo'rshoq uchib qolganligini sezgandan keyin shu 6-7 bola bir uyga mukinibdi. Shu sar 6-98-yili 6-26 sar soat 4lar mezgilga. Sal qarangroq mezgilga bular atrofni qurshib olgan bular bilgandan keyin bir tamda atlab birsin o'yisi tushib bu yerga mukib olgan ekan. Keyin soqchilar bu uyga kirib olganligini bilib bu o'ylanib qurshab bu yerda başta bular besib kirgan vaqtida bu bolalarni alkol qurol bo'lgandan keyin qurolga qarshi ko'rsatib harbiylardan Xitoy tarafından ko'p qism askarlar chiqim tatgan ekan. Bular keyin bu o'ylanib qurshab bularni kiritish uchun jiq harakat qilgan ekan. Shu chog'da bizning bu saramning aksi o'q tegib qo'liga berish kerak o'q tegan ekan. Keyin Tursumat akam shu harbiylar bilan etish jarayonida shu 6-7 bolani shu qochirib o'tgan ekan. Hamda keyingi vaqtlarda jamiyatdagi gaplar, shu vaqtdagi soqchilar, Uyg'ur soqchilarininki hamda ba'zi vaqt so'rinlarda mas'ul qilib deb berishlar qargan vaqtida hatto shu bolalarni shu harbiylarning boshlariga dumbildir desab kechib ketimiz chiqitmaydi deydi. Unda bo'lishi 300 harbiy shu Qur'onni 3 chambarak qo'rshapti ekan. Bular odam asli qurol bo'lgandan keyin ichish vaqtida harbiylar qo'rqib ketib beshini dummitib deb yo qo'pmaydi olganmi. Bu bolalar shu 3 chambarakdan qochib ketgan 6 bola. Qanda qaçqan bo'lsa, ishqib cho'ng qo'rshovdan qochib ketgan Kim balla ismini bilamsiz? O bolalarning bir ikkisini esimda Hamid degan bir bola bor. Qozog'iston o'tkazib berganlar. O'tkazib bergan bolalar. Shu Hamidlar. Shu Hamid guruhlik 6-7 bola. Qurol bilan qo'lga chiqarib o'tkazib bergan. Ularni qo'g'lab tutish jarayonida 2 bolasi shehid bo'lib ketib, shularning 4mi, 5mi omon-eson Qozog'iston qochib ketib ketdi. Qurollar. Shuning bilan bu bolalarningki ham asosiyatdan qilib qolgan eng oxirgi bolalarningki bir qismlari Keçip gitayligan basımki onu Qozog'iston hukumat Xitoyning bisimi aqsida o'tkazib beryapti-ku baribir. Bu bolalarning oxirgi naq taqdirining qanday bo'lganligini men bilmayman. Ammo Tursumat akam shu soat 5da tushdan keyin ertasi 1gacha yetishibdi. Demak, bu yerda Tursumat akamni tutolmagandan keyin, bular tirik tutolmagandan keyin, undan ustiga bu saram aksiya Ibrohim Ismoil dan keyin Tursumat akam asosiyatda shu iqtisod harbiy ishlarga mas'ul bo'libdi ekan. Oxirgi kelgan chaqdalik Nurtay deb bir qozoq bola bor. Bu bolami shu yerda shu qitib ichishda o'lgan. Bizning ma'lumotida hamda biz 2 terrorchini yetib o'ldirdik. Bizdan bir 2 odam qurbon bo'ldi, 8 odam askar yordam oldi deb televizorda bergan shu xabarim esimda Xitoy axborot e'lon qilgan bu voqeani. Ammo biz shu Saran aksiyadan shu voqeadan keyin chiqsak bu oldi kanalab soat 4dan tushdan keyin 1gacha bir 10 soat ichish odatda pek cho'ng ichish bo'ldi ekan. Bu jarayonda bulardan jiq askar o'lgan ekan. Hamda 2-3 mashina harbiy askarlar kelgan o'lkadan işte to'shig'an ko'chada harbiy mashinalar mangan ostini qanaqanligini shu jamoatcha ko'rib guvoh bo'lgan nurg'un askarlar o'lib ketdi shu qitimda ichishda deydi, lekin Xitoy endi bunga aniq bir nim bermagan. Oxiri bular shu viloyat soqchiga telefon qilib, bu yerda bir chiq terrorchi bor ekan, biz chiq askari chiqim tatdiq. Shu tamatlab tutsakmi, o'gizidan o'milab tutsakmi, itibli bizga bir chiq askarlarimiz qansirab yotdi, chiqib o'lib ketdi. Bularni partib yo'qda etmasak, biz bularni tutamadik degan vaqtida viloyat soqchining 2 turkumda ig'ir qurollanib chiqqan vaqtda shu uyni tanklar bilan portlatgan ekan. Portlatgan vaqtida shu Tursumat akam shu portlash shehid bo'lgan ekan. 100 mush portlagan 100 ilinib ketgan ekan. Shu jasadni o'z vaqtida ko'rgan va yerga qo'yganlarning deyishicha
1998 yılı 6. ayının 26. günü ağır tipdeki zamanıvi qurallar bilan qurallangan Xitayning her namlardaki qurallık kısımları maşinlarını çekirtip intayin qattiq vahima ve sarasim içinde G'ulji shahrining kirish egizlari ve G'ulji nahiya 3-10 yezisini 3 qat muasirga oldi. Xitay tajovuzchi armiyasini bunchavala sarasimga selvatgan kishilar kim? Uyghur xalqining faxrlik o'g'loni, qahramonlarning qahramoni Shehid Tursun Salayni o'z ichiga olgan. Bir qancha tal qurol tapanchaga sahib 5 yoki 6 Uyg'ur partizanlari. Agar shundaq bir kunlar kelib, Uyg'ur xalqining qo'liga qurol tushib qolgan ahvol ostida Xitoy mustamlikchilarining ahvoli nima bo'ladi? Beşinci fevral G'ulji inqilobi haqida bilmaydiganlarimiz, biladiganlarimizdan ko'p. So'zlayli, yozayli. Shehid Tursun Salayning qahramonlik hikoyasini 5 fevral arxivlari nomli programmamizning keyingi qismidan anglag'aysizlar. Xayr, kelar qitimliq programmamizda ko'rishaylik.